Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan men Mehron Shoh do'stlar. Bugungi videoda sizlar bilan Minecraft serverida yangilanish, ya'niki survival yangilanish va anarxiya yangilanish keldi va bugungi videomizda sizlar bilan biz anarxiya va survivalga kirib ko'ramiz va qanaqa o'zgarishlar bo'libdi. Okey, uzr bolalar, men bu safar telefondaman, lekin mayli, telefonni bu safar ijodimni to'xtatganim yo'q-ku. To'g'rimi? Okey, mayli. Bize kirayotgan narsamiz birinchi bo'lib survival. Chunki survivalda juda ham ko'p narsalar o'zgarib kelibdi va esa video qo'ymaganman 45 milliard yil bo'libdi. Aniq nima edi? Prividena bir salayim bo'ladi. Ko'rgan bo'lsanglar, tak bilmadim, menga po'xo'yu ko'rasizlarmi yo'qmi? Endi kirib ko'ramiz. Let's go. Boyagim gapimni o'zlaringga o'rmaylar. Hop, wow, rostdan ham Instagram, YouTube'da ko'rgandek qiziqarli va frozli videosi, ya'ni Minecraft serverda agar ko'rmagan bo'lsalaring, описаниyaga qo'ymayman. Chunki men reklama qilayotganim yo'q u Minecraft server kanalini. Hop, bizda pul yo'q, kreditimiz bor, lekin WhatsApp nigger. Goodness. Siz voy billahi. Hop, biz bu yerga kirdik. Hop, nima qilamiz? Hop, buni nima qilsa bo'ladi? Voy billahi. Qo'rqib parkurdan dengi ishlasa bo'ladi. Money, pul, uni to'tish kerak ekan. Hop, biz yana daraxt chopib pul ishlasak bo'ladi, lekin hozirchalik biz daraxt chopmaymiz, yugurib yuraylikda. Hozirchalik biz daraxt chopmaymiz. Hop, har bitta o'lganimiz bizga kredit, to'g'rimi? Hop, bizda 50 kredit bor. Kesasak bo'ladi, lekin 50 kreditga hech narsa bermaydi-da. 50 kreditga kesam yo'qdir. Bilmadim yana. Hop, bu yoqqa chiqib ko'raylikcha. Bu yoqda 15 soniya o'tirsa bir bola bo'ladi, toj beradimi, nimadir beradi. Boshda toj bor ekan. 10 soniya turing. To'liq bo'lishi uchun yana 10 soniya. 4, 5, 3, 2 va 1 va 0. Hop, uy, bizga o'lamanmi? O'lardim. Mayli. 200 bizga berdi. Wow, kreditimiz ham ko'paydi. Hop. Biz yana kredit olsak bo'ladi, to'g'rimi? Bu yerdan o't olsak bo'ladi. Hop. Hozir bizga hamma narsa mumkin, to'g'rimi? Chunki biz hali kreditimiz to'lashimiz kerak. Mayta mayin mana shuncha minutdan keyin yangilanadi ekan. Hop, yaxshi, chotki bo'ladi ishlar, o'ramayapsizlar. Serverni nima bo'la hamma qadam. Hozir yozib beraylik. deb yozib beramiz. To'g'ri yozdim deganimni unutdim. Al video bo'lma salomlashinglar deb yozib. La uchun olishadi. La demayman. Okay, what the bu parkour yozib qo'yibdim. Daraxt, xo'sh, nima qilamiz? Qaqa Mehron Shoh. Basharangizga otdi, qo'toq. Ko'p so'kintiradi. Shu nima? To'g'riman. Salom beringlar desam, qo'taqa bilan so'kinadimi? Basharangizga sizga taratingga qo'taqan. Bile, mayli, e'tibor bermaymiz vallahi. Men so'kintirishga majbur qiladi-da, basharasiga deydi bile. Mayli, uzr. Chiqalla. So'kinganim uchun uzr. Shuncha oila davrasidan chiqinglar-da. Oila davrasida mana videolar ko'rishadi. Alik oila davrasida videolar ko'rishaversin. Lekin mana tintagilar borlar, so'kinayotganlar. Salomlashinglar desam. Mayli. Hop, biz qanday pul ishlasak bo'ladi bu? Voy billahi, pulam qo'rinam chiqol. To'taylar, shopga kiraylik, ovqat sotib olaylik, hech bo'lmasa shu pulimiz bor, to'g'rimi? Ovqatga kirib, nima sotib olamiz? Steak 40 rubl. Bo'la bittasi 40 rubl. Buni 30 ta, 1 ta olsam, вообще pulim qolmayganmi? Mayli, endi iloji yo'q olamiz. Ja 30 ta olmaymiz. 11 ta ham ekan. 11 ta pul yo'q ekan.
Hamda bitta, ikkita olamiz. Shunga bo'ldi. Pulimiz yetar ekan shunga. Yetmaydi o'ylabman. Onalarimiz. Ovqat yeb olamiz. O, ana qornim ham to'ydi, g'am ham ketdi. Xo'p, endi nima qilamiz? RTPga ketdik. RTP. Bana bo'lgan. RTP. Biza просто RTP bo'lishmi? RTP. RTP deb yozyapman. RTP deb yozyapman. Tetaga o'xshab. Wow, keyin avtomatik uy qurilib berilishi ham bor ekan. Mana Yasiko qurgan uy. Mana videoda ko'rganmisizlar agar. Ko'rasizlarmi? Ko'rganmisizlar? Bilmayman, lekin Yasiko mana shu uyda qurgan mana. O'zi qurmagan. Yordamchilar qurib bergan mana. Bo'lmas ekan o'zi. Adashib ketdim. Bo'lmas ekan, lekin o'xshaykan, rostdan o'xshaykan qasr. Qurollar toji. Bu, lava ko'li. Kimdir uxlatib ketmagan bo'lsa, narsalarni olamiz. Qani bismillah. Ko'taga tiqib pishibdi. Mayli, ishasi qilmaydi. Yo'qdan ko'ra yo'q yaxshi. Nima dedim o'zim tushunmadim. Lekin survival normal o'zgargan. Hop, to'tela biza kit olsak bo'ladi, to'g'rimi? Rank olsak bo'ladi agar kit. Minecraft o'ynamaganman, videolar chiqmaganmi? 40 milliard yil bo'lgandir, to'g'rimi bular? Sog'inib qoldilarmi, yo'qmi? Menga vaqtcha qiziq emas. Men video qo'yaveraman. Albatta azal kellar. O'zlaringiz olmaylar. Hop. Yaxkim mol. Hop, biza bunda kreditimizni ham to'lashimiz kerak. To'g'ri qulmizda bular. Hozir bu yerda daraxt chopganimizdan qaranglar. Spawn deb yozaylik-da. To'g'ri noto'g'ri yozdim. Spawn. Qaranglar. Hozir biz bu yerda daraxt sotib olganimizdan foyda yo'q-da. Daraxt kavlaganimizdan. Undan ko'ra moneta kavlasak, naborot bizga pul ham beriladi. Naborot kredit ham beriladi. Yana bilmadim, Yasiko videosida ko'rganda kredit berildimi? Ya'ni bir şey foyda bo'ldi. Kelganda mana daraxt chopilyapti va bizga nima beryapti? Bir bola beryaptimi ishqilib? Na quruq chopgan yana. Na daraxt beryapti, na boshqa narsa beryapti. Daraxt ham bergan yo'q hozir. Bu ana kan nimadir berdimi? Voy, daraxt berdimi? Hech bo'lmasa. Nima berdi? Daraxt bergan yo'q. Tagida chopish kerak edi. Birinchi daraxt, ikkinchi daraxt, uchinchi, to'rtinchi, 5-chi 10 daqiqadan keyin daraxtdan вообще ko'p foyda qilsa bo'lar, qaranglar pulimga. $380 bo'lib ketdi. Ya'ni $400 qo'shildi. Tasavvur qilasizlarmi? Bu daraxtdan 40 milliardta kavlasam, ko'ryapsizlarmi? Geni, kalla qanaqa zo'r ishlaydi bilasizlar? Boya aytdi hozir oddiy daraxt kavlaganini ko'rib, mana yoqda kavlaganimda вообще bo'lardi, bor. Ashuzda. Maqol aytib beray desam, mana har bitta maqolamda so'kinish bor. Birodarlar so'kinadi, chatda yozishyapti, so'kinyapti aytganda, qaysidir mayli. Hop, bizda daraxt chop, bu 30 daraxt. Bu bizga daraxt beryapti, nima qilyapti? Na daraxt beryapti, cho'p beryapti bizga. Ili unaqa ham beryapti. Taporma ham kuch ketyapti. Hazil bile sayyon oldik. Bile. İçimde o'qidim. Yarmini mayli aytdim. Bile, pul beradi bu hozir. Nima pul bermayapti bu? Plus bu yerda lucky bloklar ham bor, to'g'rimi? Lucky bloklar ham bor. Qayerda edi? O'qidirib olaylik, to'xtaylik birinchi. Topib olgandan ne foyda? Baroning balosi foyda. Birodarlar, fly beringlar bizgami? Pul ishlaydi. Anoda 200 ming, anaytda bana bobomlar. Ana turibdi-da. Crissixmi? Nimadir turibdi, nima? Niki? To'xtaylik o'qay. Kres deb yozib qo'ygan ekan. Kres emas, deb yozib qo'ygan. Krex.
Yana bilmem ona ketdim. Chankim past joyda ko'rinmayapti. O'lishdan qo'rqmayman, lekin bu o'lishsa kreditga kirib ketaman-da. Yaxshi, odamlar ko'rmayotgan paytda tezroq chiqib olishimiz kerak. Davay. Parkour, salkour. Telefonda menda bo'lmasa o'zim biladim. Oy, blять. Bo'lmaydi. 15 soniya turaylik. 1 2 3 4 5 6 7 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 va esa bizga 200 ming qo'shildi. O'lay dedim. Yaxshi o'linmaydi. O'lishda iloji yo'q. Короче, bizda pashti ming pulimiz bor pashti. Hozir parkourdan ham men mingta qo'laveraman. Hozir ko'p pul ishlash ketmayapti. Bu yerda battle. Bilet qayoqqa sakrayman. Mana bu yoqqa sakrasa endi ko'raman. Mana qaraylik. Top beraman. Mana. Bana vorot ko'rinmayapti-yu. Ko'rinmasa shu. Mana endi ko'rinishdi. Chichoryapman. Mana sakrash to'g'ri ko'rinmayapti. Cho'taman yo'q. Mana bu yerda. Bloklar menga ko'rinmayapti vallahi. Yo sakra olmayapmanmi? Yo chankim pastmi? O'taylar. Chiqaylik, chank. Bam. Chank normalniy, mana ko'taraylik, uni tushirish kerak. Şurada настройкаларni kuchliga kirib ketibdi. Video settings, mana yuzta. Qop-qorong'ida go'rda ham ko'rinmayman keyin. Voy, ana endi normalniy. Mana chanki normalniy. Voy, bilash. Chicho. Короче, пошел. Xo'p, bitta lucky bloklarim bor. Davay, men bu yoqda shopda baloy ham yo'q. Arena bu yoqda jang qiladi, lekin biz jang qilmoqchi emasmiz, chunki biz jang qilishga mayli. Na kuchimiz bor. Yo, kiyimimiz bor, normalniy urush qilishga qilichimiz yo'q, toporimiz bor. Onasini endi. Mash tarafdami? Qayerdadir bo'ldi lucky bloklar. Mana shumi lucky blok? Voy bile, odamlar bor ekanda. Bu yoqda o'tsa urushda iloji bormi? Maytga qora chiziqqa pul ishlang. Balo qiling deb yozib qo'yishibdi. Ursa bo'ldi, yaxshi. Ursa bo'lmaydi. Brat keling, mana shuni video olyapman, kallangizga oyoq. Basharingizga oyog'im. Mana shu masandir. Bu ana 25. Wow, bu yoki blokdan foyda qilsa bo'ladi. Qochmasindir. O'zingiz urib yurtam agar qoching. Mana sindir, please bolalar, please. Men sindir. Endi o'zi endi kirdim bolalar. Minecraftda endi boshlayotgan odamga o'xshayman. Tish bolam o'ynashni bilmayman. Telefonda menda lucky blok ber. Bilasinmaydi mana ham bor asabsiz. Mana lucky. Men qilishdi, qildi emas, qo'lda sindirish kerak ular. Sen tezroq sinama, qilishda sindiryapsan. Kim sindirsa o'shanga pul to'g'ri. U ana. Tiqila. Hammaga yetarli, voy bilash. Yana bundan bo'lmaydi. Hammasini men olaman. So'kkanda bahor menga farqi yo'q. Akalar shon kavlaylar. Qoching, bilar. Men kavlayapman. $300. Спасибо, большой человек. Qani yana bera? Bu mana. Sindirganingni ko'p qilaman. Sindiringlar. Bab sindira olmaysiz, men sindiraman. Okey, Minecraft o'yini вообще qiziqarli ketyapti vallahi. Server juda ham qiziqarli bo'lmoqda. Ana yana. Brat, ko'kmisiz, men sindiray, oxirgi men sindiray. Bab sindirishga ham ulgurmaysiz. Men sindiray. Qoch, kuchuk, men. Plus mayli, bitta lucky block ekan. Lekin lucky blockdan zo'r foyda qilsa bo'ladi. Voy, men sindiray. Yaxshi, men sindiray. $500. Yaxshilab e'tiborlik bo'lish kerak. Kim birinchi sindirsa o'sha g'olibda. Tushunarli bo'lsa $500 pullar. Ana bratishga yig'layapti bu aytadi. Man, sindir. Qanday. Buni sindir. Galla.
videoyimni sizlarga yoqayaptimi? Zo'rmi? Men o'zimni sizlarga Telegram kanalimni maslahat beraman. Ushbu Telegram kanalda men o'zimning modlarimni tashlab boraman. Ya'niki mana ko'rishinglar mumkin, Blockbuster modini ham tashlab qo'yganman. Kiringlar, faqat Blockbuster sizlar uchun qulaylik bo'lsin deb Blockbuster o'rnatish modini ham tashlab qo'yganman. Va esa ushbu Telegram kanalda men o'zimning hayotlarim bor. Ya'niki har bitta yangi narsa olsam, rasmlarni tashlab turaman yoki ovozli xabarlar yoki editlar tashlab turaman. Yoki hamda videoni davom etamiz. Let's go. Aytgancha ссылка kommentariy va описаниеda. Ikkitada bitta qo'yaman. Ko'tini ayirdim. Bir voy bilan o'g'ma. Mana. Masundire. Voy, mana. Bo'ldi. Spasiba большой человек. Endi men ketdim. Bularni kayf qilishlardan. Ketdik. Okey, bularni nimaga ishlatsa va qarang, jigarlar. Nimaga ishlatamiz? Xo'p. U brat endi Vaten taktikallasini ayirib qo'ydim deb bundan normalniy foyda qildik. Endi anarxiyani ko'ramiz, jigarlar. Ketdik. Hozir biz ovqat yeymiz, bu yoqda foron to'yg'ilamiz. Anarxiyani ko'ramiz. Okey. Xo'p, nima deb yozamiz chatga kanishna? Qiyinchiqcha anarxiya deb yozamiz va esa anarxiyaga o'tib ketamiz. Wow, what the fuck? Ha, bo'ldi. Tushgan vaqt 1 soniya endi event. What the fuck? Chinti bu qoldi. Wow, mana ana bo'lakan. Anarxiyam shu ko'rganimdek chotga o'rganibdi. Hop, endi bu anarxiyani ham tekshirib chiqsak juda ham ko'p vaqt ketadi. O'shancha mana ekranlarida shalab etib Maystak server chiqib keldi jigarlar. O'zlaring kirib anarxiyani ko'rib chiqishinglar mumkin. Anarxiyani u chetidan bu teshigigacha ko'rib chiqishinglar mumkin. Hozir anarxiya juda ham kattaga o'xshayapti. Men sizlarga tushuntirib berganimcha vaqt o'tib ketadi. Chunki videomiz unchalik vaqti uzun bo'lib ketmasin. 1 soatlik videoni men montaj qila olmayman, juda ham vaqt o'tib ketadi. Hop, mayli, o'zlaring kirib anarxiyani ko'rib olishinglar mumkin jigarlar. Menga esa ko'proq survival yoqdi. Survivalda pul topish oson. Shuning uchun men anarxiyaga qilib survivalga surdim. Anarxiyaga tupurdik. Survival Bubble legendaligicha qoladi. Legendaligicha qoladi. Tashavoramiz mana. Optimum hammaga xayr jigarlar. Sizlar bilan men Mehroshov bo'ldim. Bugungi videom shundan iborat edi. Agar sizga ham videomiz yoqqan bo'lsa, mana videomizga like bosib, kanalimizga obuna bo'linglar. Aytgancha Telegram kanalimizga ham o'tib qo'yish eslangdan chiqmasin.